Sog'lom turmush tarzi, ovqatlanish tartibi, jismoniy tarbiya, faollikni aktivlashtirish. Mana hozir biz maktabimizning oshxonasida biz to'g'ri ovqatlanish, sog'lom ovqatlantirish. Mahsulotimiz toza, halol, oliy navli. Har bir ovqatimizning kilokaloriyasi ratsionni hisoblashdan tashqari bolalarning appetitlariga qarab turamiz. Mana hozir sport zalida biz yuklamani prinsiplarini tekshirib borish uchun albatta bolalarning fiziologik holatini ko'rib borishimiz kerak. Har bitta inson 4-5 maqal, ayniqsa bolalar kuniga 5 maqal ovqatlanishligi kerak. Savol tug'iladi, qanaqa qilib ovqatlanishimiz kerak? Umuman inson necha kilokaloriya yeyishi kerak? Assalomu alaykum, hurmatli ota-onalar. Hurmatli o'quvchilarimiz. Bugun biz yana maktab hayotimizni ko'rsatib berish davom ettirmoqchimiz. E'tibor qilgan bo'lsangiz, tibbiy ko'rikdan keyin ancha tadbirlarni yana boshqatdan ko'rib chiqishga to'g'ri keldi. Qaymandanda sog'lom turmush tarzini asosiy omillari bo'lgan ovqatlanish tartibini e'tiborga oldik va undan yana bitta yo'nalishi jismoniy tarbiya. Jismoniy tarbiya jismoniy faollikni aktivlashtirish. Bolalarimizga jismoniy tarbiyani nihoyatda kerak ekanligini, jismoniy mashg'ulotlarimizni ko'paytirish kerak ekanligini biz tibbiy ko'rik xulosalariga qarab turib ko'rib chiqdik. Shuning uchun bugun biz maktabimizda sizlarga bolalarimiz nima bilan shug'ullanayotganini, qanday tartibda ovqatlanayotganlarini yana bir marta ko'rsatib bermoqchimiz. Albatta, ovqatlanish tartibida har bitta ovqatni menyulariga, xilma-xilligiga e'tibor qilamiz. Sezonlariga qarab turib, ya'ni bahor, kuz, qishlariga qarab turib, ovqatni mahsulotlarni o'zgartirib borishga, ularni kilokaloriyasini, ratsionlarini qarab turishga, oshxona xodimlarimizni o'zligini, sog'lig'iga e'tibor qilamiz. Ularni to'g'ri ovqatlantirish, o'zligi bolalarni to'g'ri ovqatlanishligi uchun o'zligi ham sog'lom bo'lishligini, keyin xilma-xil tayyorlab berishligida o'zligini ko'rsatmaligiga ham e'tibor qilib turamiz. Bugun biz sizlar uchun oshxonalarimizni ko'rsatib beramiz va bolani qanday qilib jismoniy tarbiyada shug'ullanayotganini ko'ramiz. Nima uchun bundan boshladik? Chunki tibbiy ko'rik shuni ko'rsatdiki, bolalarimizda skolioz degan kasalliklarimiz, ozgina asankasiga e'tibor qilishimiz kerakligini yoki indeks massa tela deb aytamiz, ya'ni og'irligini kimda kamroq, kimda ko'proq ekanligini e'tibor qilib, jismoniy tarbiya o'qituvchilarimiz bilan birga sizlarga individual mashg'ulotlarni, individual ko'rsatmalariga qarab turib, ularni yuklamalariga qarab turamiz. Ya'ni jismoniy yuklama berishda qaysi biriga kamroq, qaysi biriga ko'proq, qaysi biriga qaysi mushaklariga e'tibor qilishini e'tibor qilgan holda programmalar tuzib boryapmiz. Hozir har bitta sinfimiz 1-soatdan 5-soatgacha, to есть haftada oldinlari bir martagina bo'layotgan bo'lsa jismoniy tarbiya, hozir ko'paytirib deyarli har kuni jismoniy tarbiya. Undan tashqari to'garaklarimizni ham oldinga qo'yib yurishtirishni boshladik. Bolalarimizga bu juda yoqyapti. Bolalarimiz bu jismoniy tarbiyani nima uchun foydali ekanligini, hattoki ustozlarimiz ularni bilim olishida ham aktivlashganini, o'zlashtirishni ham ko'proq qabul qilishayotganini buni baholaridan, o'zligini ko'rinishligidan, o'zligini qiziqtirishligidan foyda ekanligini yana bir marta ko'rdik. Hozir mana biz bilan birga borib ko'rishingiz mumkin. Mana hozir biz maktabimizning oshxonasida biz. Hozir tushlik beradigan vaqtimiz. Bolalarimizga to'g'ri ovqatlanishni o'rgatib borgan holda albatta sog'lom turmush tarzining eng birinchi omili to'g'ri ovqatlanish, sog'lom ovqatlantirish. Shuning uchun biz bolalarimizni ovqatiga juda e'tibor qilib turamiz. Albatta, har kungi menyuni tuzib borgan holda buni rahbariyat tomonidan qattiq nazorat ostida bo'ladi. Chunki buni olib kelishda mahsulotlarimizni olib kelishini o'zida yo bunga e'tibor qilamiz. Ya'ni mahsulotimiz toza, halol, oliy navli bo'lishi kerak. Mahsulotdan olib kelgandan keyin oshpazlarimiz mana tayyorgarlik qilishadi. Ovqatlarga kuniga 3 mahal beramiz. Ya'ni ertalab nonushta, tushlik va tamaddi choy deb hisoblanadi. Ertalabki nonushtaning o'ziga bolalarimiz har kuni issiq, yangi pishirilgan narsani bilan ta'minlab borishga harakat qilamiz. Chunki ular kun bo'yi shu yerda bo'lishadi. Albatta, kilokaloriyasiga qaraymiz. Albatta, ularning talabidan ham qarab chiqamiz va ularga mos o'zligini yoshiga, o'zligini talabiga mos qilib ovqatda tayyorlab beramiz. Tushligimiz jarayonni albatta har bir soatida o'zini o'quvchilari tushib turishadi. O'quvchilarga mos, chunki bu ustozlar olib tushgandan keyin bizani oshpazlarimiz bilishi kerak qaysi sinf kirib kelganini. Ularning o'zining soatlari bor. Chunki nima uchun e'tibor qilamiz? Kichkina bolaning o'zini porsiyasi, o'zini ratsioni, o'zining kilokaloriyasi bor. Katta sinflarimizning o'zining kilokaloriyasi, o'zining ratsioni bor. Shuning uchun shularni qarab oshpazlarimiz o'zi ularni e'tibor qilib turib, har bitta bolani
o'sish darajasiga yoki bo'lmasa qo'shimcha ishlab kelgan bo'lsa, yana qo'shimcha omillarni e'tiborga olib, ularni ovqatini beradi. Tushligimiz albatta birinchi quyuq ovqatdan iborat, va albatta ikkinchi второй deb aytamiz, второй блюдо quyuq ovqatdan, va albatta kompot, salat nonlarini qo'shgan holatda beramiz. Har bir ovqatimizni kilokaloriyasi ratsioni hisoblashdan tashqari bolalarning appetitlariga qarab turamiz, ya'ni ularni kayfiyatini ruhlantiradigan chiroyli qilib berishga, idishlarimiz toza bo'lishiga, sanitarni gigiyena holatlari e'tibor olgan holdagina berishga harakat qilamiz. Idishlarimiz singan chiqqanlarini hech qachon stolga qo'ymaslikka harakat qilamiz. Bolalarimiz o'zligi tartibli kelib, qo'llarini yuvib, keyin bir-biriga yoqimli ishtaha tilagan holda keyingi oshxonaga o'tirishadi. Nima uchun bu narsaga e'tibor qildik? E'tibor qilgan bo'lsangiz, tibbiy ko'rikdan keyin yana bir bor bolalarimizga ahamiyat berishimizni o'zimizga maqsad qilib qo'ydik. Bolalarimizni to'g'ri o'sishida, to'g'ri rivojlanishida albatta faqatgina bu omillar emas, o'qishi o'zini emas, to'g'ri ovqatlanishi, jismoniy faol bo'lishi, ruhan tetik bo'lishi uchun bu jarayonni albatta o'z vaqtida e'tibor qilib turishimiz kerak. Shuning uchun mana hozir oshxonamizda bugun osh deb hisobladik. Oshni doim berib turamiz. Haftada bir marta bo'lsa ham bir osh, chunki bizani milliy taomlarimizdan biri bo'lgan bo'lishi uchun bolalar juda yoqtirib yeyishadi. Suyuq ovqatimizni bugun tovuq sho'rvasida bilingan lapsha deb hisoblaymiz. Lapshani berdik va albatta kompot qitaylab berganmiz. Rahmat. Mana hozir sport zalida biz mashg'ulotlarimiz sport zalida ham bo'ladi. Havo ochiq bo'lganda ochiq havoga ham olib chiqamiz. Bu jismoniy tarbiya bolalarni naqadar jismoniy aktivligini, ya'ni faolligini shug'lantiradi. Hatto ruhiy tetiklikni beradi. Bolalar ruhan tetiklashgandan keyin o'zlashtirishligi ham, bilimga qiziqishligi ham ortib boradi. Inkoratimizki, shu bolalardan bir kuni yaxshi sportchi ham chiqib qolishi mumkin. Bolalarimiz qiziqishi juda zo'r. Hozir mana fizkultura o'qituvchisi mashg'ulot olib boryaptilar. Ular har tomonlama oldin razmintirgan narsalarni beramiz. Keyin har xil o'yin holatida qilib olib boramiz. Ularni oldin pulsini o'lchab boramiz. Albatta sog'lom bo'lishligi kerak. Istilmayotgan, kasalmas bo'lligini yoki shikoyat kasalligidan shikoyat bo'lsa, bundan darsga kirmaslikka harakat qildiramiz. Og'riq bir kasalligi yoki surunkali kasali bor bolalarni. Agar sog'lom bolalar bo'lsa, albatta ularni o'z vaqtida kirgizib, pulsini o'lchab, pulsini darsdan oldin, darsdan keyin ham o'lchab ko'ramiz. To'g'ri yuklamani prinsiplarini tekshirib borish uchun albatta bolalarni fiziologik holatini ko'rib borishimiz kerak. Mana hozir o'zingizlar ko'rib turibsizlar, bolalar jon tilim bilan shug'ullanib yurishibdi. Bola sog'lig'ini yoshligidan asrash uchun uni eng avvalo kun tartibida nechma xil ovqatlanishini hisoblab borishimiz kerak. Ya'ni nonushtasi, eng birinchi nonushta, tushlik, tamaddi va kechqurungi ujinni hisoblab olishimiz kerak. Buni qanaqa taqsimlashimiz kerak? Ertalabki nonushtaga qancha kilokaloriya berishimiz kerak? Necha foizi kunduzi yedirishimiz kerak? Necha foizi kechqurun yedirishimiz kerak? Bularni kitobiy hammasini hisobga olingan bo'lsa, biz 20% ertalabki nonushtaga umumiy 100% deb olinadigan bo'lsak, ovqatlanishi har bitta insonni hisobida. Demak, 20% nonushtaga berishimiz kerak. Shundan 30-40% tushlikka beradi. Tushlikka albatta bo'lish kerak. Tam tushlikdan har bitta soatini albatta hisoblab borib, har bitta ovqatlanishini fiziologik organizmni rivojlanishiga e'tibor qilgan holatda 3 soatdan kam bo'lishga, ko'p bo'lishi kerak emas va kam ham bo'lishi kerak emas. Bizani maktabni hisobida oladigan bo'lsak, 2-soatdan keyin bolalar albatta nonushtaga tushishadi. Nonushtamiz 20% umumiy ratsiondan kirib chiqsa, 30-40% tushlikka, tamaddiga yana 20%ini beramiz va 25%ini ujinga beramiz. Ya'ni 100% qilib chiqarib berganimizda biz kilokaloriyani sanab bergan bo'lamiz. Ovqatlanishni kun tartibini bildik. Demak, har bitta inson 4-5 mahal, ayniqsa bolalar kuniga 5 mahal ovqatlanishligi kerak. Tez-tez va kam-kam oziqlansa, organizmni to'g'ri rivojlanishiga, fiziologik to'g'ri olib borishimizga olib keladi. Lekin savol tug'iladi, qanaqa qilib ovqatlanishimiz kerak? Nima berishimiz kerak? Bu necha kilokaloriyani beradi? Umuman inson necha kilokaloriya yeyishi kerak degan savollarga ham javobimiz bor. Har bitta organizm bolalarni
yoshiga nisbatan, o'sishiga nisbatan o'zini hisoblangan fiziologik kilokaloriyasi bor. Masalan, 3 yoshdan 5 yoshgacha bo'lgan bolalar, 5 yoshdan 7 yoshgacha bo'lgan bolalarning o'zini kilokaloriyasi bor. 3 yoshdan 5 yoshgacha bo'lgan bolalar bir sutkada 1400 kilokaloriyadan 1800 kilokaloriyagacha oziqlanishligi kerak. 5 yoshdan 7 yoshgacha bo'lgan bola bularning hammasi fiziologik ularning o'sishi darajasiga qarab turib hisoblangan narsalar bo'ladi. 1800 kilokaloriya bir sutkada bo'lsa, yoshi o'tgan sari, ya'ni уже 18 yoshga yetib borgan bola уже kattalarda 3500 kilokaloriya yishligi kerak. Qizlarda, o'g'il bolalarida 3500 bo'lsa, qizlarda albatta saqal kamroq qizlarda. 2800 kilokaloriya chiqarishligi kerak. Bu kilokaloriyalarni qanday hisoblaymiz? Olimlarimiz tomonidan har bitta mahsulotlarning kilokaloriyasi hisoblangan. Har bitta mahsulotlarning o'zida oqsil, uglevod va yog' mahsulotlari bor. Undan tashqari har bitta mahsulotda mineral o'g'itlar, minerallarimiz, vitaminlarimiz bor. Shularni hisobga olgan holatda biz menyu tuzamiz. Menyu tuzganda buni ovqatlarni raznobrazni, ya'ni har xil turiga qarab, sifatiga qarab, bolani medasiyati menyan qilib tuzishdan tashqari albatta kilokaloriyasiga e'tibor qilishimiz kerak. Kilokaloriya nima o'zi? Kilokaloriya shunaqa narsaki, odam yashashi uchun bu kilokaloriya energiya ishlatishi kerak. Kilokaloriya произвольно, непроизвольно degan so'zlar bor. Ya'ni biz xohlasak, xohlamasak ham kilokaloriya, hatto bola uxlayotgan, inson uxlayotganda ham kilokaloriya ketiradi. Nima sababdan? Nafas olamiz, yurak faoliyati ishlaydi, ichaklarimiz ishlaydi kechasi. Hammasi ana o'sha ham o'zining kilokaloriyasi bor. Yana faol qatnash gap aytimizda inson yuradi, chopadi, stress vaqtlar bo'ladi, unda kilokaloriyasi o'ziga yarasha o'zgaradi. Sport bilan shug'ullanuvchi odamlarning kilokaloriyasi o'ziga yarasha o'zgaradi. Oxirgi paytda maktabimizda fizkultura darsini juda ko'p aktivlashtirdik. Nima uchun? Darslarni yaxshi o'zlashtirishligi uchun ular faolroq bo'lishligi kerak. Undan tashqari bilasizlar, sport doim sog'ligiga e'tibor qiluvchilarga, immun sistema tizimini yaxshilashiga sport juda katta yordam beradigan darsa. Shuning uchun bolalar ochiq havoda ko'proq bo'lishsa, faol qatnashsa, faol harakat qilishsa, ularni yanada o'zlashtirishi kuchayadi, kasalliklari kamayadi, immun sistemasi kuchayadi. Ya'ni mana oxirgi paytda har kuni biz sport bilan shug'ullanishiga, kuniga birinchi, ikkinchi choraklarimizda bir martagina sport bilan, keyin ikki marta shug'ullanishgan bo'lsa, bugungi kunda biz har kuni ertalabdan sport bilan shug'ullantirishga, har bitta sinf aktiv faol qatnashishiga qarab shuni targ'ibot qilib boryapmiz. Bundan chiqqan vazifamiz bularni demak, sog'lig'ida o'zgarish bo'lmayaptimi? To'g'ri beryapmizmi? Ya'ni fizkultura bularga to'g'ri ta'sir qilyaptimi? Fizkultura nima qilib beradi? Energiyani yanada kuchli ishlatishiga, kilokaloriyani yo'qotishiga olib kelishiga olib beradi. Demak, bitta kilokaloriya bitta bola o'rtacha 1800 kilokaloriyali mahsulot chiqarib, mahsulot ishlatadigan bo'lsa, bu bir sutkada shuni biz bo'lgan bo'lsak, oyiga boyiga aytgandek har bittada demak foiz-foizlar bilan bu kilokaloriya taqsimlanadi. Lekin fizkultura darsidan keyin qancha yo'qotyapti? Oqsil yo'qotyaptimi? Uglevod yo'qotyaptimi? Nimani biz buni kompensatsiya qilib berishimiz kerakligini ilmiy tomondan mukammal qilib borishimiz kerak. Dars jarayonida ham kilokaloriya yo'qotadi. Fizkultura darsida yanada ko'proq yo'qotadi. Demak, organizmda ko'proq nima yo'qoladi? Ko'proq oqsil yo'qoladi. Oqsil yo'qoladi, lekin oqsillik tarbiya beruvchi uglevod ham demak. Uglevod ham ko'p ketadi. Shuning uchun uglevodlarni ketkazishini kompensatsiya qilishimiz uchun bolalarni har kilosiga 0,8 grammli oqsil berishimiz kerak. Bu ilmiy jihatdan tasdiqlangan 0,8 har kilo bolaga 0,8 gram oqsil. Ya'ni 1 soatda bola agar 1 soat shug'ullansa 0,8 gram oqsil yo'qotar ekan. 0,8 shundan 40 mg uglevod yo'qotar ekan. 40 mg uglevod yo'qotar ekan har kilogramida. Buni olimlarimiz hisoblab borgan, biz bolalarni oldindan o'lchaymiz. Buni organizm lekin bola sezmaydi.
Умуман инсан сезмейді. Нима үчін сезмейді? Чүнкі организм, шынақы уникальный қысапланады ки, организмда запас, яны захиры болады. Захиры дейін нәрселен ішлетіші башлайды. Захиры дейін ішлетіп, захирыдан шүнчет бір суат чоқып кеген болы. Екі омысам, яқшы ішлеген, екі омысам, брамбыр, яны башқа фаал ішлеген болы, дару чарчап қалыш қысылады бұмейді. Мұны систематик, әгер шыны қопламасы гіні, захирады ішленген нәрсенін углевод, ақсыл ва яғы мақсулатланы қопламасы гіні, бола кейін тез-тез чарчидген, юреге ұрып кетедген, холсыз холатларын күзатшыз мүмкін. Шу холатларын олген холды, бізі спортлан шуғыланынген болаге, албатты қошымча оқатланы, қошымча тавсияланы берішіміз керек. Яни спорт вақтыда, екі спорттан кейін, спорттан алдын, бұны асобы фарқы йоқ. Агар вазн тана вазна турки вот кем боса индекс массы тела это петляда индекс массы тела яни тана вазна индекса тана вазна индекс на турки кем боллеге бу копламалар тез копланып кетеді. Агар тана вазна индекса кем болед кем боллармыз боса улеге күчли фаал шуғланышкенде бу нәрсе дару тасыр кылып калып, балада чарчоо хысы болуп калады. Күчи жетмеген хысы болады. Буны тренерларыбыз ам кузатып барышат ди. Мына ошо нәрсеге, демек, камера нагрузка беришимиз керек, яки болмаса оокатын көбөйтүрүп беришимиз керек деген тавсиялар менен биргеликте иш алып барабыз. Шунинг үчүн балага физкультурага чыгышлыгыда мана тавсияларымдан бири болот, ата-аналар үчүн ам, өзлиги үчүн ам, албатта өзлиги менен суу алып беришлиги керек. Суу манбайы энергетиканы көтөрүп чыгарып беришү болот. Ва тренировкалардан кийин уланы каплап берүүчү кошумча битти алмамы, чүнкү алмада ам углевод, оксил моддалар болады. Яки умсам бір стакан сутмы, шынақа нәрселерді берамызы болады. Яки сок берамызы, шынды ұлы захирады қопланген нәрселерді орнының қоплап берісады. Яны ата-аналарға тавсияларымыз шында ибарат ке, кешқұрын баланы ятышта алы, мәні тор махал оқатланды, лекін 3 сааттан ке яты деген, айынса спортлан шығаланды болады. Кечесі ятышта алы бір стакан илік сут, чүнкі оның ішінде кальций минералларымыз бар. Магний, цинк минералларымыз бар, яки мыса ақсыл углеводларын қоплаш үчүн. Яки бір стакан қатық, яки мыса бірам-бір мева еп ятшысы, уланы ем, демей, захирады ішлетілген энергетиканы өзі білен қоплау алген болады. Шүнчүн, мана күн давамында, бізі мұмман мәктепке кеген боларымызды, ел давамында үш мәтті тана вазныны, бойларыны өлчәп барамызды. Оқышке қабыл қоғағанымызды қанчәлі болышды. Ел давамында тұр оқатынан ұшуатты мұ, на тұр оқатынан ұшуатты мұ, ұшым япты мұ тана вазны, кәмайым япты мұ тана вазныны көріп барамызды. Ва қар чөреден кегенде, яна мекер бұлан күтваламызды, уланы қайсыз дәрежеде кіріп кегенінің көріп түшіміз керек. Айнықсы стрессовы имтиханларды алдыдан, имтиханлардан кейінгі халатларын көріп тұрышымыз керек. Чүнкі бұл әм ұланы саулығыға тасыр қылышы мүмкін. Шүнкі килокалорияны қысаплағанымызды, мұн нәрсеге жүді етібар қылышымыз керек. Оқатланы килокалориясын тұры қысаплаш үшін орқа оқатты түрлі түман болыш керек. Қар бітті оқатлады етібар қылыңдан болса, меню тұзғанымызды бір күнді бітті данлий мақсулатлы болса, албатты қар күні бір күн данлий мақсулатлы, бір күн унлий мақсулатлы, картошка, медеге теймейден ва қарқыл айнысы болланы чүрәлі іштақалы қылып бер тақытты берішке қаракет қылыш керек. Шыны тавсия қылген болар дейді.